Men qazg'oqman. Men shunchaki sochdan to'kilmayman. Avval qichishishni boshlayman. Siz qashinasiz, keyin esa sochingiz to'kilayotganidan hayron qolasiz. Men olma sirkasiman. Shampundan keyin sochingizni men bilan bir marta chaying. Men qazg'oqni kamaytiraman va uni ko'payishiga yo'l qo'ymayman. Men sut qatiq mahsulotiman. Bosh terisini tinchlantiraman va qichishishni qoldiraman. Meni soch ildizlariga 15-20 daqiqa surting, so'ng iliq suv bilan yaxshilab yuvib tashlang. Bu oilaviy dorixonadan bebaho maslahatlar edi. Men oshman, men milliy taomman. Sen esa hammani kasal qilasan, lavash. Maman dit travailler, c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai? Où est ton papa? Men sarimsoqman. Meni og'riyotgan tishing ustiga bos, meni allitsinim infeksiyani yo'q qiladi, og'riqni bir zumda to'xtatadi. Men faollashtirilgan ko'mirman. Cho'tkani menga botirgin. Tishlaring kulrang bo'lib qoladi, qo'rqma. Men tishlaringdagi dog'larni o'zimga tortib olaman. Men dengiz tuziman. Agar milklaring qonayotgan bo'lsa, meni iliq suvga solib og'zingni chayqa. Bir zumda davolayman. Men qulupnayman. Meni tishlaringda ezib ishqala. Meni kislotam dog'larni eritib yuboradi va senga oppoq tabassum hadya etadi. Men qora shokoladman. Tish emalini saqlab qolish uchun meni bir bo'lagimni yegin. Mening tarkibimda tishingni yaxshi mustahkamlaydigan modda bor. Men dolchinman. Agar og'zingdan noxush hid kelayotgan bo'lsa, meni chayna. Men tomog'ingdagi yoqimsiz zamburug'larni yo'q qilaman. Meni ko'proq ich, seni tezroq kasal qilib o'ldiraman. Endi tamom bo'lasan. Meni har kuni yesang, iching qurtga to'ladi. Xo'sh, xohlaysanmi meni yeyishni? Undan ko'ra meni har kuni ich, yosharasan. Ularni gapiga kirma. Bu videoni ogohlik uchun tanishlaringizga yuboring. Men turpman. Meni ichimni kavlab asal solib qo'y va men senga balg'amni ko'chirishda, shamollashni yengillashtirishda yordam beraman. Men rediskaman. Men jigardagi yog'larni tozalashda yordam beraman. Tishlarni himoyalayman. Qorin og'rig'ini kamaytiraman. Men qizil lavlagiman. Men qonni ko'paytiraman. Yurak faoliyatini yaxshilayman. Jigarni tozalayman.